Assalomu alaykum, ezgu niyatli, xush istakli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zishga shay bo'lgan aziz vatandoshlar, hurmatli yaxshilar. Mana yana oradan vaqt o'tib, fursat yetib, mahalla telekanalining odamiylik ko'rsatuvi orqali xonadoningizning g'oyibona mehmoni bo'lib turibmiz. Bugun ham har doimgidek Hazrati Inson nomiga sharaf bo'lgulik go'zal insoniy fazilatlar tarannumiga kirishamiz azizlar. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli ekspertlarimiz, assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Xush ko'rdik barchangizni odamiylik ko'rsatuvining mo'jaz studiyasida. Dasturimizni doimiy kuzatib boradigan muxlislarimiz yaxshi bilishadi. Bizning dasturimizning asosiy maqsadi, asosiy niyati mamlakatimizda istiqomat qilayotgan, bizning ko'magimizga, mehrimizga, muhabbatimizga muhtoj bo'lib yashayotgan insonlarga avvalo ma'naviy dalda bo'lish va ularning egilgan qadrlari ko'tarilishiga, ularga bir ijtimoiy ko'mak berishga qaratilgan yordamlarni qaratish borasida odamlarning e'tiborini ularga qaratishdan iborat. Biz shukronalar bilan aytamiz, qaysidir ma'noda mana shu ezgu maqsadimizga erishib kelmoqdamiz. Zero har ezgu ishning boshida ezgu niyat turar ekan, uning ijobati avvalo yaratgan qo'llovi bilan va yaxshi odamlarning ko'magi bilan amalga oshadi. Shu sababli ham bizni ko'rsatuvimiz tarixida efirga uzatilgan dasturlari davomida o'zlarining taqdir hikoyalarini gapirib bergan, odamlardan ko'mak so'ragan insonlarning keyingi hayotlarida bizni xursand qiladigan, umuman bizni ko'rgan, kuzatgan va o'sha ko'rsatuvdan ta'sirlangan odamlarni ko'nglini ko'taradigan yaxshi xushxabarlar sodir bo'lmoqda. Shukronalar bo'lsinki. Va bugun bayram bahonasida aynan mana shunday xushxabarlar sodir bo'lganligi haqidagi xabarni bugun biz aytmoqchimiz va biz dasturimizning avvalgi sonlarida ham bu qahramonlarimizning taqdirlari haqida ko'p marta so'z ochganmiz. Bugun batafsilroq mana shu xushxabarga to'xtalish niyatidamiz azizlar. Dastlab e'tiboringizni monitorga qaratishingizni iltimos qilamiz va biz aynan bugun nima haqida gaplashishimizni monitor orqali bilib olamiz. Marhamat. Bugungi asosiy qahramonimiz Surxondaryoning Termiz shahrida istiqomat qiladigan Sohiba ismli bir qiz. Sizlarni oldingizga chiqishimdan maqsad chiqishda o'zi bo'lmaydi. Ko'p kishiga yordam so'rab. Lekin men boshqa ilojim yo'q. Bir de ikide okumda kalımlarla taşıp giremez. Onam dışarıdan soğaydır, hop geçsem böldü. Öfçelerinizde, yolda meşliklerinizde söyleyeyim ben. 3 Mart'ta kon ketken bölseyim, kon kayıt kıyken bölseyim, hali 1 Mart'ta onam kayıt kalmış yok. Bunu ayetsek onam kötü olmaz. Yani bu dünyada dedi, cigarların yakınların yetmesi kumak, nasip etmeydi, maksat gönül kerimeydi şedde. Min cigerlerge, opalarımızge, oğlan barahmat. Kuda halese, min bir nazaran hazır, bir tahsillerine oturup ben ki, bana şu kursat oldu, küçüğünü karayın. Barman opa singiller miras telaşı birbirini kuşun yedi. Karyan onası kupal gepiredi, lakin ulan otanasıya min rahmet. Bana ciğer deyip küyüp pişir, şunu da uzaca öden kipti. Yani kızımızca. İçki zor kışlar, kuşili stresler, her gün ötüşü onun için kançalı kuşili ruhi zarba ekaligini hissetişimiz gerekti, öyleyim ben. Daim aytar edin, şimdi hemeniz burada sıkın götürmemiz. Opa tüyüp tüyüp non yesem. Armanım bu bastı dedi. Nasip ise onunla Özbekistan'ın nonu nasip kısın. Mazzaqim non yeyish nasib qilsin. 26-fevral sanasida efir yuzini ko'rgan odamiylikning ayni mana shu soni juda ham ko'p tomoshabinlarni ta'sirlantirgan eng hayajonli ko'rsatuvlarimizdan biri bo'ldi deb ayta olamiz. Sababi o'sha ko'rsatuvda taqdir hikoyasi namoyish etilgan surxondaryolik, aniqrog'i termizlik Sohiba Itolmasovaning murojaati juda ham ko'p odamlarni qalbini larzaga keltirgan edi. Ya'ni jigar sirrozi bilan kurashayotgan onasini saqlab qolish uchun o'zini o'qqa cho'qqa urayotgan qizni istiroblari, odamlardan bir ko'mak kutib aytgan iltijoli so'zlari studiyada hammani yig'latgan edi. Bugun ko'rsatuvimizda ana o'sha ko'rsatuvda ishtirok etgan ekspertimiz qatnashyaptilar, Mahfuz opa. O'sha
ko'rsatuvni hozir bir yodga olamiz. Haqiqatda juda ta'sirli ko'rsatuv bo'lgan edi va ko'rsatuvdan keyingi holatlar ham barchamizni juda qiziqtirgan edi, to'g'rimi? Juda tashvishli vaziyat edi o'sha paytda. Ozgina eslaylik o'sha kunlarni. Hammamiz hayajonda o'tirdik. Uyga borgandan keyin ham o'yladim. Juda ham qisqa vaqt qolgan. Bir haftaning ichida o'sha jarrohlik amaliyotini o'tash kerak degan qizimiz yig'lab aytibdi. Men bitta narsani o'shanda aytdim. Qizimiz endi hayotga qadam qo'yib turmushga chiqish arafasida turgan qiz, o'ynab kulib boshqa xayollar bilan yurgan qiz, buni xayolida faqat onasini qutqarib qolish. Uyga borgandan keyin ham o'yladim. Ey Xudoyim, qanday bir mo'jiza bir paydo bo'lsa edi, bir mo'jiza ro'y bersa edi-ki, bu mo'jizalar etamiz ertaklarda bo'ladi dedi. Lekin bizni hayotimizda mo'jiza bo'ldi. Abror aka, sizga yuzlanmoqchiman. Kun o'z internet nashri O'zbekistondagi yetakchi nashrlardan biri internet bo'yicha. Va Kun o'z nashri orqali juda ham ko'p bemorlar uchun xayriyalar o'tkazib kelinadi va albatta bu xayriyalarni siz bevosita amalga oshirasiz, ularni dardlarini tinglaysiz, o'sha joylarga borib o'rganasiz, bemorlar haqida ma'lumotlar to'playsiz. Umuman, ayni mana shunaqa insonlarning dardi hasrati jurnalistni, ayniqsa jurnalistni, ijodkorni qiynaydi-da. Mana siz ko'rgan, siz bilgan qahramonlarning dardlariga o'xshash bularning dardi ham. Nimalar yodingizga tushdi hozir? Siz bilan mana suhbatlashib turibman, studiyada qatnashib turibman, o'zimga bitta ibrat olyapman. Bitta xato qilar ekanmiz. Biz xayriyani uyushtiramiz, kerakli mablag'ni yig'ishga yordam beramiz. Operatsiyaga jo'natamizda keyingi taqdiri bilan qiziqmas ekanmizda. Ko'pchiligi o'zlari aytishadi, sog'ayib keldik, xursandmiz deb aytishadi. Lekin bu ham bir ibratda, masalan, o'sha xalqimizni mana shunday insonlarga yordam bergani, xalqimiz, rahbariyatimiz yordam bergan. Hozir ko'rib ko'zimga yosh kelyapti, o'sha bu savdo topgan taqdiridan xabardorman. Har bitta mana shunday insonni shukronasi, bitta insonni hayotda sog'-salomat yashashini o'zi qancha shukronaga arziydi-da. Mana shu narsani biz qilmagan ekanmiz, mana shu narsani ko'proq qilishimiz kerak ekan deb o'ylab turibman. Afsus, men o'zim mutaxassisligim bo'yicha shifokorman. Jigar sirrozi, ming afsus, yurtimizda juda ko'p uchraydi. Afsuski, juda ko'pchilik mana shu kasallikka hozircha davo topolmayapti O'zbekistonda. Mana endi umid qilamiz, mana savdo to'pani bir misolda O'zbekistonda ham shu narsalar yo'lga qo'yiladi. Hindistonga borib kelish imkoniyatlari ko'payadi. Endi mana shu savdo to'pa endi O'zbekistondagi mana shunday bemorlarga bir umid ramzi bo'lib qoladi-da, Xudo xolasa. Inson oxirgi daqiqagacha umid qilish kerak ekan. Ko'pchilik bizga murojaat qilgan bemorlar bo'ldi endi menga hech narsa kerak emas, shu uje umidimni uzdim deyishadi-da. Endi qo'limizdan kelgancha aytamiz. Yo'q, unaqa qilmang, Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi deb aytamiz. Ba'zan rad qilishimizga to'g'ri keladi, imkoniyatimiz bo'lmasdan. Lekin Xudo xolasa mana shu misolda aytmoqchimanki, hamma ham yaxshi niyat qilish kerak, hamma ham oxirigacha kurashish kerak. Albatta, Abror aka, siz juda ham bir o'rinli fikrni aytyapsiz. Hayotdan umidini uzmaslik kerak. Albatta. Haqiqatda, inson agar ishonsa, yaxshi kunlar kelishiga, sog'ayishiga, birinchi navbatda bemor ishonsa, bu unga juda katta kuch beradi. O'sha ko'rsatuvimizda Saodat Yoqubovaning qizi Hindistondan yo'llagan murojaatni biz tomoshabinlarga e'tiboriga havola etgan edik va bundan tashqari ayni mana shu oilaning jigarlari, Saodat opaning akalari hamda opalari ko'rsatuvda ishtirok etgandilar va ayni mana shu jigarlarning mehr oqibati ham o'sha singlisi uchun bir fidoilik qilayotgani ham odamlarga ibrat bo'ldi-da. Ayni mana shu oqibat, mana shu mehr avvalo Saodat opani dardlariga darmon bo'ldi. Va bu ko'z yoshlar, farzandlar kichik yoshdagi, maktab yoshdagi o'g'lini aytgan so'zlari hammani ta'sirlantirgan va bizda shunday naql yuradiki, norasida go'daklarning duosi ijobat bo'ladi deydi. Va biz o'shanda yaqinlarini, Saodat opani, jigarlarini mo'jiza sodir bo'lishiga, hammasi yaxshi bo'lishiga ishontirishga uringan edik shu studiyada. Ular ishonqiramasdan kelishdi, lekin biz ishongan voqea bo'ldi. Ayni mana shu voqea qanday bo'lganligini ijtimoiy tarmoq orqali tomoshabinlarimiz yaxshi bilishadi, lekin baribir shu quvonchni va shu istiroblar ortidan kelgan baxtni his qilgan odamlarni o'zidan eshitish bu hayajonli
voqealarni. Bu boshqacha. Shu sababli bugun ko'rsatuvimizda ayni mana shu oila vakillari ham ishtirok etmoqda azizlar. Hozir ularni studiyaga taklif etamiz. Demak, ilk qahramonlarimiz, ilk mehmonlarimizni kutib olamiz. Ozoda hamda Pardaxol Yoqubovalarni chaqiramiz hozir. Marhamat, kelinglar bajonlar. Assalomu alaykum Ozoda opa, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Va alaykum assalom. Rahmat. Yana hayajondaman. Yana o'sha holat takrorlanyapti. Assalomu alaykum. Avvalambor hammalaringizga. O'sha kungi holatingiz juda ham og'ir edi. O'sha singlingizni xastaligi bilan bog'liq so'zlaringiz hammamizni ta'sirlantirgan edi. O'sha kunni bir eslaylik. O'sha paytda, o'sha pallada shunaqa katta summa to'planishini, shu muammoingiz hal bo'lishini, mushkulingiz oson bo'lishini kutganmidingiz? To'g'risini aytsam, kutmagandik. Juda ham qiyin ahvolda edik. Bizga xayriya yig'ilish uchun ma'lum bir vaqt ketadi degandingiz. Biz umuman o'ylab ko'rmayapmiz. Bir kechada shu summa yig'ildi. Xudoga shukr, prezidentimizning rahnamoligida. Umrlari uzoq bo'lsin. Ya'ni qayta-qayta biz aytib charchamaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin, charchamasinlar. O'sha pallalarda hech kim hech qachon ismini aytmagan. Plastikachilikka tushgan, lekin o'sha yaxshilik yo'lida, odamiylik yo'lida bizning mushkulimizni shu chiqa olmaydigan yo'limizdan chiqishga yordam bergan insonlarga rahmat aytmoqchimiz yana bir bora. Bizga u kishilar bir nemas mingni berishdi. Ularga Allohim iloyim behisob bersin. Hozir shu yerga turib yana ko'z oldimga gavdalandi. Qayta esimizga tushdi shu o'tirga o'tirishlarimiz. Mana bu 3-chi marotaba shu yerga kelishim. Men o'shanda ham aytgandim, biz bunday joylarga o'tirib ko'rmaganmiz. Faqat dalada ishlaganmiz, katman ko'tarib umrimiz o'tgan deb kim o'ylabdi mana shunaqa joylarga kelib, mana sizlar bilan birgalikda suhbat olib borishimizni. Bu ham bir taqdir. Yaxshilikka bo'ldi hammasi. Yaxshilikka, Xudoga shukr. Pardaxol opa, sizga yuzlanamiz. Bizni xabarimiz bor. Aynan ko'rsatuvga kelgunga qadar bo'lgan sarsongarchiliklar, o'sha tashkilotlarga murojaatlar, barchasi siz orqali bo'lgan. Siz juda sohibadan eshitganmiz. Biz Hindistonga keldik. Ular yugur-yugur tog'alarim, xolalarim hammasi yugurishyapti degan gaplarni yozganda, sohiba bilan biz juda ko'p Telegram orqali gaplashardik. O'sha pallalarda bir qo'rquv bo'lganligini sezganmanda sizlarda, ya'ni Saodat opa sizlardan kichik singlingiz, to'g'rimi? Singil sizlarga. Siz nimalarni bugun eslayapsiz? Avvalambor, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz mehmonlar hamda ekspert guruhlari. Men singlimman, siz Yoqubov va Saodatxon 2 yildan beri jigar siroz kasalligiga chalingani beri juda og'ir tushkunlikka tushib qoldik. Alloh tomonidan berilgan bir og'ir sinov bo'ldi. Allohga shukr, mana bu juda ko'p xalqning yordami bilan bo'ldi. Ming shukrlar bo'lsin deyman. Shu bilan bir qatorda men yana o'rnimdan turib aytmasam ilojim yo'q. Yurt boshimga ming rahmat. Mana shu bizning og'ir vaziyatdan chiqarganlari, musofir yurtga dard izab ketgan singlimni befarq qoldirmay e'tiborga oldilar. Ham rahbar sifatida, ham ota sifatida. Men boshim yerga tekkuncha men shu prezidentimizga tashakkur bildiraman. Umrlari uzoq bo'lsin. Hech qachon charchamasinlar. Qayerda yursalar ham Alloh o'z panohida asrasin yurt boshimda. Rahmat, rahmat. Domla, sizga yuzlanmoqchiman. Insoniylik kitobida, odamiylik ilmida va muqaddas islom dinida ham umuman jigarlar uchun yonib kuyish, jigar xasta bo'lganda unga bir mador bo'lish, og'ir kunida qo'llash fazilati ulug'lab kelinadi. Bugun mana hikoyamizni qaysidir qismi sizga ma'lum bo'lib turibdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Haqiqatda hozir mana shu bo'lgan bularni murojaatlari va bu murojaatlarning ortidan ko'rilgan bu yaxshilikdan haqiqatda hayajondamiz. Odamiy ersang demagil odamiy. Demak, insonni har bir insonni odamiy bo'lishligi bu bejiz emas. Haqiqiy odam bo'lishligi bu bejiz emas. U insonni xalq g'ami va dinning g'ami bo'luvchi inson bo'lishligi ham bejiz emas.
Bular da yurtboshimizni nazariga tushishligi, yurtboshimizda mana shu xalqiga bo'lgan muhabbat, kechalari bedor bo'lib, ularni ko'rib, bularga bo'lgan mehrlarini mana shunday amalga oshishligida o'zlari boshqosh bo'lib, o'zlari tashabbus qilib, yaxshi davo topib ketishlikka barcha sabablariga o'zlari qo'llab turganligi bu juda ham katta bir mehribonchilik. Albatta. Alloh taolo duolarni ijobat qiladigan vaqtlarni bizga juda ham ko'p bergan. Ana shu duosi qabul bo'luvchi insonlar haqida ham payg'ambarimiz ko'p bashoratlar qilgan. Bularning ichida ota-ona farzandiga qilgan duosi, farzandning ota-onasiga qilgan duosi hech qachon to'xtovsiz qabul bo'lishligi, to'xtamay qolishligi bu Alloh taoloning dargohida mustajob duo ekanligi, aniq ekanligi aytib qo'yilgan. Bu qizimizni o'sha yaqinlari haqida iltijolari, ohlari avvalo Allohga yetib borgani, Alloh bularni o'sha nidolarini, iltijolarini qabul qilganligi, duolarining mustajobi ila yer yuzida atrofidagi insonlarga, rahbarlarga uni sabablarini qalbiga solganligi, mehr uyg'otganligi bu albatta o'sha duoning ijobati. Rahmat domla. Kozim aka, ijodkor insonsiz, san'atkorsiz, xalqni ichida yurasiz va odamlarni dardlari aks etgan qo'shiqlar ijro etasiz. Bugun tinglagan hikoyangiz sizni san'atkor sifatida qanchalar ta'sirlantirdi? Men avvalambor Sadovatxon mashu odamiylik ko'rsatuvini barcha ijodkorlarga boshlovchi mana sizdan boshlab rejissyorlarimiz, operatorlar, svet, ovoz ustalari barcha-barchalarga o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchimanki, sababi mana shu ko'rsatuv orqali bizani o'sha bag'ri keng, saxovat pesha, qo'li ochiq, dili pok insonlar chiqdi. Shular mana yordam berishdi, yordam qo'lini cho'zishdi. Mana aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz shifo topishdi bundan. Bu ham avvalambor Alloh yordam qo'lini cho'zgan insonlar sog'-salomat bo'lsin. Men hozir bularni mana xayollarni eshitib, bo'lgan voqealarni eshitib bir xursand bo'lib o'tiribmanki, qandoq baxt-da bu. Bizani xalqimizga bu xos, millatimizga xos narsalardan bittasi qo'ldan kelgancha yordam berish. Saodat opa to'g'risida o'sha davlat rahbari ko'rib, kechasi hammaga topshiriq berganlarida tong saharda telefonim jiringlardi, adashmasam soat 5-6larida. Eshitdingizmi? Biz yordam bera olmaganmiz bularga. Biz yordam berish imkoniyatimiz bo'lmagan. Navbat bo'lganda. Ha, navbat bo'lgan, boshqa imkoniyatimiz bo'lmagan. Eshitdingizmi? Shu kishilarga davlat rahbari prezidentimiz ko'rib topshiriq beribdilar, tezlik bilan yordam beringlar degan. Ertalab kecha shoshilib ishga yetib keldik. Ertalab kecha hamma qo'limizdan kelgancha materiallarni oldik, o'sha videolarni ko'rib biz ham yoritdik shunaqa davlat rahbari. Endi nima desam ekan, bu bilmadim, to'g'ri, balki 1000 kishiga bir marta bo'lar, 100 ming kishiga bir marta bo'lar, lekin odam o'sha umid bilan yashash kerak-da. O'sha ishonch bo'lish kerak. Menga kimdir Alloh shu kimdir yo'llaydi baribir degan bir umid bilan yashash kerak-da. Bu o'sha aytganimdek o'sha bemorlarga umid ramzi bo'lib qoldi-da bu. Sog'ayib, sog'-salomat bo'lib ketganlari. Endi Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha bundan keyin ham yordam beraylik. Hech kim bunaqa muhtoj bo'lmasin kimgadir. Lekin bu ham bir misolki, o'sha xalqimiz mana domla aytganlaridek, bizi xalqimizga, men Kozim aka men aytib o'tib ketdilar, bizi xalqimizga o'zi yordam berish xos. Faqat o'shani to'g'ri yetkazib bera olishda xolos. Xalqimiz hech qachon qizg'anchiq nima qilgan xalq emas. Juda ham ko'p saxovatpesha insonlar. O'sha saxovatpesha insonlarimiz yana ham ko'paysin, bunda bemorlar ko'proq sog'ayib ketaversin. Rahmat. Hozir siz ta'kidlagan voqea, ya'ni o'sha davlat rahbari yarim kechasi mana shu ko'rsatuvni ko'rib, o'sha tegishli mas'ullarga topshiriq berganlaridan keyin to'planish kerak bo'lgan o'sha 27 ming AQSh dollari kasalxona hisobiga o'tkazib berilgan va 26 fevral kuni ko'rsatuv efir yuzini ko'rgan bo'lsa, 27 fevral kuni zudlik bilan jarohat
jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan. Va bizdagi murojaatda aytilishicha sohiba onasi uchun o'zi donorlik qilmoqchi edi. Biroq sohibaning jigarida ham muammolar borligi sababli Saodat opaga ularning ukalari donorlik qildilar va o'zlarini jigarlarini bir parchasini aniqroq qilib aytganda 60%ini opalari uchun berdilar. Hozir aynı mana shu qahramonimizni studiya markaziga taklif etamiz. Demak, kutib olamiz Odiljon Yoqubov. Assalomu alaykum Odiljon aka. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat, xush bo'ling. Siz bizning asosiy qahramonimiz siz bugun. Hozirgi biz yashayotgan jamiyatda, umuman butun dunyoda har kim o'z tashvishini o'zi hal etishi kerak, o'ziga yoqqan qorni o'zi kurashi kerak degan bir shior odamlarning hayoti tarziga aylanib qolyapti, hayotiy e'tiqodiga aylanib qolyapti. Ya'ni boshqani dardi bilan nima ishim bor? Akam bo'lsa, ukam bo'lsa, o'ziga, o'zining muammosini o'zi hal etsin degan mana shu qarash afsuski bizning jamiyatimizda ham bor bugun. Aynan mana shu vaziyatda siz kabi mehrini qalbida mahkam tutganlar, jigari uchun Abror akani ta'bir bilan aytganda jigari uchun jigarini bera olgan insonlar chinakam qahramon. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli odamlar ko'rsatuvining ijodkorlari, ekspertlarimiz. Bizda shu teleekran qarshisida ko'rib turgan vatandoshlar. Avvalo sizlar hammalaringizda mustaqilligimizni 30 yillik bayram bayramidan tabriklayman. Sizga ham muborak bo'lsin. Endi bu narsaga kelsak, o'zim xohishim bilan jigar bermoqchi bo'ldim. Chunki mana jigar o'zi jigar bermoqchi bo'lgan ekan. Endi o'ylab qarasak, bu hali yosh. Endi turmush qurish kerak. Shularni o'ylab o'zingiz qaror qildingiz deb. Ko'pchilik o'ylaydi, pul bo'lsa hamma narsa bitib ketadi deb. Aksincha, pul bitta bosqich xolos. Mana shunda insonlar borligi, donorni borligi bu eng muhim qismi. Albatta. Mana shu akamizni timsolida hozir men bir qahramonni ko'ryapman. Chunki qarang, jiyanim turmushga chiqish kerak. Hali jiyanini kelajagini o'ylab, ahvollaringiz yaxshimi? Shundan keyin yaxshi bo'lib ketdingizmi? Yaxshi. Yaxshi, hozir ahvolingiz. Mana oyoqqa turib, mana o'zim. Boshqa shunaqa o'ylanib turganlar ham xavotirlanmaslik kerak. Mana misol, sog'-salomat, Xudoga shukr. Yo'q, yo'q, xavotirga o'rin yo'q. Xavotirga o'rin yo'q. Yaxshisiz, ha? Yaxshi, yaxshi. Biz hozir bular ayta olmayotgan bir holatni sezyapmizki, bu yerda o'sha jigarni g'amini yeyish, nafaqat o'sha Saodat opaning g'amlari, balki bu yerda jiyanlari bo'lgan Sohibaxonning kelajaklari, oila qurishlari masalasi turgani bu tog'a uchun juda katta yelkada turgan mas'uliyat. Lekin hamma tog'alar ham bugun mana shu mas'uliyatni anglayapti deb ayta olmaymiz. Turmush o'rtog'ingiz mana shu jarayonga, mana shu amaliyotga qarshilik qilmadilarmi? Chunki bu tabiiy jarayon, bo'ladigan gapda baribir. Yaqinlar baribir joningizni bergisi keladi jigaringiz uchun, lekin farzandlaringiz bor, turmush o'rtog'ingiz bor. Ular nima deyshti bu qaroringizga? Ular endi boshida bir ikkilangandek bo'ldi. Ertangi hayotingiz qanday bo'ladi sizda, misol uchun yarim jon bo'lib qolishingiz mumkin degan gaplarni aytdi, lekin qarorimda turibdi. Qarorda qat'iy turdingiz. Bizga mana shunday holat bo'ldiki, birinchi navbatda akam bermoqchi bo'ldilar. Akamni yoshi bilasiz, kelgan edilar, yoshi kattaroq, keyin men berishim berishni xohlam, men berayin dedim yoshimizga qarab. Bizdagi ham to'g'ri kelmay ekan. Endi u jigarni 40 yoshgacha bo'lgan kishilardan olish mumkin ekan. Undan kattasi o'sishi juda sekin ekan-da. Mumkin emas ekan. Keyin o'ylab ham o'tirmadik. Bu singlimdagi ham to'g'ri kelmadi. O'ylab ko'rganimiz yo'q, ishoning. Mana bu ukam o'zi kiyimlarni yig'ishtirib bulardan oldim, mana singlimdan, jiyanimdan oldim. Uji Toshkentga kelib o'tiribdi. Jigar berdi, yaxshi, Xudoga shukr. Keyin kolxozdagi gaplarni eshitamiz. Kelinimizdan so'rashgan ekan, siz qanday ruxsat berdingiz? Atrofdagilar, atrofdagi qo'ng'i qanday ruxsat berdingiz? Qanday jo'natdingiz?
ki men aytdim haqiqatan shuni o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Shu ruxsat olishimiz kerak ekanligini bilmabmiz hamda. U tabiiy. Demak, keyinchalik jigarimiz berishi kerak degan tushuncha. Mana shu fursatdan foydalanib, shu kelinimizga ham rahmat aytishimiz kerak. O'tgan safar aytmagan. Uni tabiiy holat deb qabul qilganmiz. Rahmat, umri uzoq bo'lsin. Bolalarining baxtini ko'rsin, nasib bo'lsa, unutilsin bu kunlar. Nafaqat bu inson donor sifatida jasorat ko'rsatganlar, balki ularning rafiqalari ham mana shu qaynopalari uchun turmush o'rtoqlari jigarlarini berishiga qarshilik qilmaganliklari bu hamma kelinlarga, hammamizga ibrat. Haqiqatda jigar bag'rini bir-birlariga jigarini berishlik holatini inson o'zini o'sha tig' tagida tasavvur qilsa qanchalar imtihonligini sezadida, og'irligini. Endi qaysidir ma'noda tavakkalni ham eng oxirgi cho'qqisida qiladi bu ishni. Men shu jigar bag'rlarga bir kichkina bir ta'rif bermoqchiman. Onasini qorniga siqqan rishtalarni dunyoga sig'dirgan jigarlar. Onamizni qorniga siqqandek bir vaqtlar, dunyoga kelganimizdan keyin maqsadlar, iddaolar, turmush, boshqa bo'l uzoqlashamiz u. Lekin bugun xalqimizga jigar bag'irchilikda mehr oqibatda bular bir uyg'otdi bular. Yana boshqalarga ham bular namuna bo'ldi. Alloh taolo bandalariga men sizlarga ihson qilganim kabi sizlar ihson qilmaysizlarmi dedi. Alloh taolo bizga nimalarni ihson qilgan? Ne'matlarini sanasak, adog'iga ham, oxiriga ham yeta olmaymiz. Ammo lekin agar ko'z ne'matini oladigan bo'lsak, Allohning juda katta ihsoni bu. Zabon ne'matini oladigan bo'lsak, Allohning juda katta ihsoni. Mana shu boringki vujudimizdagi har bir a'zo Allohning siz u bizga bergan juda katta ihsoni. Hozirgi ihson qilaman deb yurgan odamlarni juda ko'plariga biz aytamizda. Xudo xolasa Alloh menga mana bu ishlarimni bitirib olsam, Xudo berib qolsa g'oyibidan keyin ihson qilaman. Ana u ishim o'xshab qolsa keyin ihson qilaman deydi. Alloh unaqa demaydi-da Qur'onda. Assalomu billah fa ahsin kama ahsanallohu ilayk. Avval siz ihson qiling, keyin Alloh sizga ihson qiladi. Siz boringizcha qilavering. Boringizcha qiling. Mana murojaat qilayotgan bemorlar ko'p. Ijtimoiy tarmoqlarda xalqimizga murojaat qilayotgan kasallarimiz ko'p. Xasta yuraklar ko'p. Xasta jismlar ko'p. Siz o'zingiz boringizcha qilavering. Allohdan juda katta mukofotlar albatta bu dunyoda ham, oxiratda ham qaytadi. Ayni fursatlarda dasturimizda, studiyamizda mana shu inson, ya'ni onaxonimiz, mana shu mehr barchamizni havasimizni keltirayotgan mana shu tarbiyaning bunyodkori bo'lgan Safargul momoni taklif etamiz studiyamizga. Ular bugun uzoq masofadan Termizdan ko'rsatuvimizda ishtirok etish uchun kelganlar. Marhamat, kutib olamiz. Keling momojon. Assalomu alaykum Safargul momo. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum sizlarga ham. Avvalgi ko'rsatuvimizda kela olmagandingiz, tobingiz yo'q ekan. Hozir yaxshimi, salomatligingiz? Xudoga shukr, yaxshi. Yaxshisiz, yaxshi bo'ling. Mana davrim ham ko'tarildi. Hozir yaxshimi ahvolingiz? Yo'q, hozir yaxshiman, yaxshi. Tuzuk bo'ling. Mana Saodat opa dardlarini yengib Hindistondan keldilar. Sog'lom bo'lib. Xudoga shukr. Yelkangizdan tog'lar ag'nagani muborak bo'lsin deb aytamiz sizga, chunki ona uchun farzandini xastaligi va uni tig' tagiga kirishi, bir emas, ikki nafar farzandingiz tig' tagiga kirgani bu juda og'ir. Albatta, og'ir. O'sha paytlarda nimalardan kuch oldingiz, onaxon? Shu qizim kasallandi. Endi nima qilishni bilmayman, ilojim yo'q. Shunga qarasam bu kundan-kun so'lib ketardi. Shunga qarab-qarab davlna topdim. Buni kasal topganiga 3 yil bo'lgan bo'lsa, men ham davlnam 3 yil bo'ldi kasal topdim. Baribir keyin Hindistonga boradigan bo'ldi, katta o'g'lim aytdi. Ona dedi, Hindistonga sog'ib olib ketyapti. Jigar almashtirar ekan dedi. Keyin men aytdim shu katta o'g'limga, meni jigarim olib bersin
berila dedim. Menga jigar kerak emas dedim. Shu balam omon qolsin dedim ki. O'g'lim aytdi, ona siz yoshingiz o'tgan, sizga mumkin emas dedi. Agar jigarni menga mumkin bo'lsa men bermoqchi edim dedi. Katta o'g'lingiz-a? Katta o'g'lim shunday deyapti. Keyin bu o'g'lim 40 yoshgacha, 40 yoshdan keyin mumkin emas degan ekan. Keyin bu o'g'lim men jigar beraman dedi. Ha, Xudoga shukr shuncha bo'lib keldi. Odam elik ishtirokchilarga katta rahmat. Avvalambor sizga ming rahmat. Sizni yordamingiz bilan shu balam hayotga qaytdi. Xudo umr uzoq bo'lsin ballariga, bo'sh bo'lsin. Men qo'rqgan edim shundan. Yaxshi bo'ldi hammasi, yig'lamang. Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ldi. O'sha ozida pamla bilan okalari kelganda onamizga bildirmayap bizni sinimizni og'irligini, uni onamizdan yashirib olib bizni onamizni o'sha qon bosimlari oshib yotibdi. Shuning uchun onamizga bildirmaslikka harakat qilib olib bizni deb hamma og'irlikni o'ziga olishdi. Opa uka, onamiz bilmanglar, onamizdan bekitma bizni degan fikr bildirishdi. Mana o'sha kunlar ham o'tib ketdi. Mana qarang, hozir jigarlarni sizni shunaqa bir chiroyli tarbiyangiz orqali bularni mehr oqibatligi mana shu sinimizni oyoqqa turib shu hozir shu davrida o'tirishi uchun bir zamin bo'ldi deb o'ylayman. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, tanijoningiz sog' bo'lsin. Hamma ham sizga o'xshab farzandlarni mehrli, oqibatli qilib tarbiyalasin. Yurt boshimizga mingdan bir rahmat. Shu kishi mana sizlarni ko'rsatuvlaringizni ko'rib endi nima bo'layapti deb so'rab surishtirib, Xudoga shukr. Shu kishining yordamlari, sizning yordamingiz. Mana butun O'zbekistonning yordami bilan meni bolam hayotga qaytdi. Mana kelayotgan bayram bilan hammalariga tabriklayman. Sog' bo'ling siz ham. Doim bayram bo'lsin, hamisha yaxshilik kunlar bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Aziz yurtdoshlar, juda ham ta'sirli so'zlar bo'ldi. Biz ayni fursatlarda yana monitorga e'tibor qaratishimiz kerak va sohiba hamda uning onasi Saodat opaning qiyofalari aks etgan bizda bir video bor. Mana shu videoni hozir birgalikda tomosha qilsak, marhamat. Ayam bugun toletdagi o'tdilar.
Ben zakiyatım kız ayam bilan birga. Ayol, tuttun beni. Mana hozir juda hayajonli tasvirlar. Sohibani onasi jarrohlik amaliyotini o'taganidan keyin sog'ayayotganini ko'rganidan keyingi hayajonli lavhalar. Onaxon, sizga yuzlanmoqchiman. Mana hozir tasvirlardan ko'rdik, fotosuratlarda ko'rinib turibdi. Hindistondan kelganida farzandlaringizni bir to'y qilib, gullar bilan kutib olgansiz. Mana rasmlarda ko'ryapmiz. Endi xotirjammisiz? Xudoga shukr. Endi mana salomatlar, endi yig'lamang. Xudoga shukr. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir mana shu tasvirlardagi qahramonlarimiz, umuman bugungi hikoyamizni qahramonlarini studiyaga taklif etamiz. Nima sababdan biz bu qahramonlarimiz bilan yuzlashuvni, diydorlashuvni, ko'rsatuvni so'ngiga qolib qo'ydik? Sababi aynan mana shu muhabbatni, sohibaning qalbidagi onasiga bo'lgan muhabbatni ildizlari bilan qiziqdik-da biz. Demak, sohiba mana shu onaga bo'lgan mehrni onasidan, xolalaridan, tog'alaridan o'rgangan va mana shu mehr muhitida ulg'aytirgan bu qizni, bu oila va mana shu muhitni mevasi sifatida onasiga bo'lgan muhabbati shakllangan. Demak, yurtdoshlarimiz uchun ham bu juda qiziq, chunki ilk marta mana shu ona bola bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etyapti. Demak, kutib olamiz Saodat Yoqubova hamda ularning farzandlari Sohiba Itolmasova. Marhamat. Assalomu alaykum Sohibaxon, assalomu alaykum Saodat opa, yaxshimisiz? Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Ishlari bilan. Rahmat. Bugun mana siz bilan diydor ko'rishdik. Saodat opa, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Dardlaringiz aragani rost bo'lsin. Ko'rinishlaringiz yaxshi. Qarang, O'zbekistondan og'ir ahvolda ketganingiz Hindistonga. Bugun o'z oyoqlaringiz bilan mana studiyaga kirib keldingiz. Kulib bemalol mana jigarlaringiz bilan birga ko'rsatuvda ishtirok etyapsiz. Bu voqealar siz uchun qanchalar istiqolarli va istirobli bo'lganligini biz bilamiz, yaxshi anglaymiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Odamlik ko'rsatuv ijodkorlari. Sizni kuzatib turgan til tomoshabinlar. Mana Xudoga shukr, sog'ayib keldim. Shu fursatdan foydalanib, avvalom prezidentimizga rahmat aytaman, yurtboshimizga. Dunyo turguncha tursin. Shunda yurtboshimiz borligidan faxrlanaman. Butun O'zbekiston xalqiga, saxovatpesha xalqimizga rahmat aytaman. Qancha rahmat aytsam kam. Qayta-qayta rahmat aytaman. Mayli, siz hayajonda ekansiz, Sohibaga yuzlanaman. Sohibaxon, bugun odamiylikni eng mashhur qahramonisiz. Biz buni to'la ishonch bilan ayta olamiz. Sizni hamma yaxshi ko'radi, hamma duo qiladi. O'sha ko'rsatuvdan keyin ham bizga juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'lgan, sizni duo qilishgan. Mana shu kunlar kelishiga ishonganmidingiz, singlim? Juda og'ir tushkunlik holatida edingiz chunki. Juda ham qo'rqaman bu payt. Ayamda ko'zidagi quvonchni boshqa ko'rmaslikdan oilamizda boshqa quvonchli kunlar bo'lmasligidan Allohga tavakkal qilib chiqib ketganman. Ayam olib qolish uchun ukamlarni oldik, yana ayam sog'-salomat qaytarib olib kelishlik uchun. Siz o'zingiz qiz bola boshingiz bilan qo'lingizda yetarli mablag' yo'q Hindistonga ketdingiz. Qo'rqmadingizmi? Yo'q. Umid opamga, Muhsin akamga kattakon rahmat. Qo'limda yetarlicha o'zim umuman mablag'im yo'q edi ketishimga. Umid opam bilan gaplashdim. Mablag'imiz yo'q, opa, uyimizni sotuvga qo'yganmiz. Deb aytdim, bo'lmasa hech bo'lmasa shu uy sotilguncha bo'lmasa vrach nazoratida ushlab turaylik sohiba deb. Umid opam qo'limda mablag'im bo'lmasa ham olib ketganlar. Daj ketishimiz oldi. Hujjatlarimizni o'zlari qilib berganlar. Yordam bergan. O'zlarining mablag'laridan qilib berganlar hammadagi hujjat dokumentlarimizni. Hindistonga borganimizdan keyin ham shu vrach nazoratida turishimiz uchun, bensida turishimiz uchun
Muhsin akam, Umid opam o'zlari ko'mak berganlar. Qo'limizda mablag'imiz yo'qligi sababli. Siz shu mablag' to'lanadi deb o'ylaganmidingiz? Tez fursatda topiladi. Yo'q. G'oyibidan yetkazadi deb ishonganmidingiz? Yo'q, ishonmaganman. Faqat uyimiz tezroq sotilsa ekan deb shunga ishonganman. Kozim aka, ko'z oldimizda bir asar yaratilyapti-da, o'zbek oilasi, o'zbek qadriyatlarining timsoli. Men hozir eshitib o'tirib, bu narsalarni shunchaki eshitishga o'ziga emas-da, men ko'zimdan yoshlarim chiqib ketdi. Bir-biriga shunchalik mehr oqibatli bo'lib, onasini mana yonida farzand, mana shu mavzuda bitta ashula qilishim kerak ekan. Degan xulosa ekanman-da hozir. Ilhomlandingiz demak. O'sha odamiylik, o'sha mehr muhabbat bir-biriga bo'lgan, o'sha saxovat, pishalik, dili poklik, bag'ri kenglik, yuragi tozalik, qo'li ochiqlik. Mana shu haqda bir xudo xolasi qo'shuv qiladigan ekanman. Men yana fursatdan foydalanib, Sadovatxon barcha shu abetda o'tirgan mana aziz mehmonlarimizni, tomoshabinlarimizni, kirib kelayotgan mustaqilligimizni 30 yilligi bilan chin yurakdan tabriklayman. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimiz shunaqangi doim tinch bo'lsin. Xalqimiz shunaqangi bir farovon, yaxshi hayotda yashasin. Nimaiki orzu tilak istaklar bo'lsa, ilohim hammasi amalga oshsin. Tabriklayman hammanglarni, sog' bo'linglar. Singlimiz chiqib gapirganda birdan bir mo'jizada, lekin aslida bir zanjirda berdi. Avvalo o'sha onaxon bolalariga mehr bergani. Hammasi bir tani bir jon bo'lib, u ko'rinmayapti u narsa. Bu birdan bo'lib qolganga o'xshaydi, lekin bular qancha joylarga borishgan, iltimoslar qilishgan. Mana shu narsalar hammasi yig'ilib kelib, mana shunday vaziyatni yaratganda, har kimga emas, bu bir Allohning nazari tushgan bularga-da. Mana qizgilarni yuzlaridan nur yog'ilib turibdi-da. Mana hozir o'sha qisqa lavhani ko'rganda, menimcha studiyada hech kim, hammani ko'ziga yosh keldi. Aytibman, bu yerda bir bitta ko'rsatuvda shu bitta asar yaratilyapti-da. O'zbek xalqini mehr oqibati to'g'risidagi bitta asar yaratilyapti. Zamonamiz qahramonlari bilan o'tiribmiz biz. Bu qizimizni ibrat qilib qizlarimizga ko'rsatsak bo'ladi. Albatta. Onasiga gap qaytarib, onasini hurmat qilmaydigan qizlar mana shu qizimizdan ibrat olsa, men o'ylardimki, maqsadga muvofiq bo'lardi. Sohba qizimiz hali juda baxtli qiz bo'ladi. Hali hamma yig'laganlari hammasi unut bo'ladi. Hammasi faqat yaxshi kunlar bo'ladi sohba qizim. To'g'ri aytdilar. Yosh turib katta insonlarga tarbiya berdi. Shunaqa bir holatlarni guvohi bo'ldiki, og'ir bemor yotgan jigariga kelib ko'rib qo'ymasin. Uzoqdan bir telefon qilib qo'yib, yaxshimisiz deyishga yaramay, balki o'lim to'shagida yotibsanmi degan jigarlarda ham ko'rdik. Lekin bu qizimiz hammaga bir ibrat bo'ldi. Tarbiyaga namuna bo'ldi. Shulardan o'rgansin qizlarimiz jigar bag'irchilikni, mehr oqibatni mana bunaqa qizlarimizdan o'rgansin. Haqiqatda qahramonimiz bo'ldi bu qiz. Sog' bo'lsinlar. Sog' bo'lsinlar. Avvalambor Umid opamga, Muhsin akamga kattakon rahmat. Yordam berganliklari uchun, qo'limda mablag'im yo'q bo'lsa-da meni olib ketganliklari uchun, onamni asrab qolish uchun, ukamlarni bag'riga olib kelishim uchun menga yordam berganliklari uchun. Va yurtboshimizga mingdan-ming rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Bir kunda ichiga bilmadim bu mablag'ni yig'ilib ketishi umuman o'ylamagan edim. 26 fevral kuni efir ketdi, 27 fevral kuni hatto Hindiston elchixonasidan vakillar yubordilar bizni holimizdan xabar olgani. Hindiston vrachlari hayratda qolishdi. Sizlarga yurtboshlaringiz oddiy fuqarosiga nisbatan ham shunchalik e'tiborlimi deb. O'zbek onasiga nisbatan deb. O'zbek onalarimiz tilloga teng. Onalarimiz umri uzoq bo'lsin. Yordam bergan barchaga rahmat aytaman. O'zbek xalqiga. Onam uchun qo'lini duoga ochib, onam sog'ayib ketishi uchun duo qilganlarga
barchasiga kattakon rahmat. Ko'rsatuvning ijodkorlariga, Sadoqat opamga alohida kattakon rahmat. Mana shu sizni simoyingiz orqali, sizni bir hayotingiz misolida biz aytmoqchimizki, biror xastalikka chalingan insonlarni yaqinlariga murojaat qilmoqchimiz. Aziz yurtdoshlar, agar yaqiningiz mana shunday og'ir xastaliklarga chalingan bo'lsa, birinchi navbatda ular sizning daldangizga, mehr-muhabbatingizga, oqibatingizga muhtoj ekanligini unutmang. Sizning birdamligingiz bilan, mana shunday duolar ijobati bilan albatta oyoqqa turadilar. Faqat ishonch, harakat va inoqlik kerak bu yerda, to'g'rimi? Mana shu birdamlikni barcha xasta insonlarni yaqinlariga biz tilab qolardik. Avvalo mana shu ko'rsatuv tashkil qilganingizlar uchun sizlarga rahmat. Bir insonni albatta juda ko'pchilikka yordam bergansizlar. Lekin bitta misolda o'zi yetarli. Aytishadi-yu, ba'zan bitta asar yoki bir satr uchun bitta ijodkorni umri yetarli o'zi. Mana shunday holat bo'libdi bu ko'rsatuvda ham. İlohim bunday holatlar sizlarda ham ko'proq bo'lsin. Ko'proq odamlarga yordam beringlar. Biz ham shunday mana shunday darajalarga yetishaylik. Mana shu singlimni qiyofasida o'zbek qizini ko'ryapman-da. Onasida o'zbek ayolini ko'ryapman. Mana Kozma aka aytganlardek hali bu oila qo'shiqlarga arziydi, asarlarga arziydi. Hammalarini ko'rib turibmiz, oddiy odamlar bular. Oddiy, eng oddiy o'zbek odamlari, sodda odamlari-da, endi qarang. Onaxon, opajon, doim mana shu ko'rganingiz oxirgisi bo'lsin. Endi faqat yaxshi kunlarni, xursandchiliklarni ko'ring. Endi faqat ko'zingizdan quvonch yoshlari oqib tursin. Sog' bo'ling. Haqiqatda juda ham bir hayajonlarga boy mavzu bo'ldi. Voqelikni o'zi ham ijtimoiy tarmoqlarda avvalam kuzatgan edik bu qizimizni. Nasib etdi, mana didor ko'rishdik. Sizga ham rahmat avvalo, ijodkorlarimizga rahmat. Mana shu kirib kelayotgan O'zbekistonimizni 30 yillik mustaqillik to'yi barchamizga muborak bo'lsin. Har bir yuraklarda, har bir oilada bayram bo'lsin. Har bir uyda shodlik bo'lsin. Hech kim g'am ko'rmasin. Hech kim og'ir dard ko'rmasin. Hamma bemorlarimiz ham o'zi shifo topsin. Alloh hammasini choralarini, sabablarini o'zi yetkizsin, g'oyibidan yetkizsin. Xursandchilikda shunaqa davrlarda yana birgalashib qo'yish nasib bo'lsin. Iloy, Shodat qizim bundan buyoqqa dard ko'rmasin. Bolalarining to'yiga, davralarga o'ynasin. Shuni mana inoqalari ko'rsin, shuni davraga o'ynaganini, vaqti xush bo'lganini inoqalari ko'rsin. Hamma ko'rsin. Shuni tilayman. Bolalarim joni sog' bo'lsin. Sira yig'lamang endi. Doim sog' bo'ling. Aziz muxlislar, aziz ekspertlarimiz, bugungi qahramonlarimiz uchun ko'rsatuvimizning va homiylarimizning sovg'alari bor. Ayni fursatlarda mana shu hadiyalarimizni topshirsak. Marhamat. Bu gullar sizga, onaxon. Sog' bo'ling. Yuzlarga kirib yuring, sira yig'lamang. Doim sog' bo'ling. Ikkinchi guldastamiz Saodat opaga. Rahmat. Sog' bo'ling, opajon. Dardlaringiz argani rost bo'lsin. Rahmat. Bizning ko'rsatuvimizning doimiy hamkorlaridan biri Gulchiroy Fashion Boutique Ateliyesi Saodat opa uchun hamda Sohibaxon uchun ataylab ko'ylak tikib yuborganlar. Mana shu ko'ylaklarni ham topshiramiz. Marhamat. Yaxshi kunlarga kelib yuringlar. Mana Sohibaxon, sog' bo'ling. Marhamat, Odiljon aka, bu sizga ko'rsatuvimiz nomidan. Buni Umidjon va singlisiga berib qo'yasiz, Ozoda opa. Onaxon, bu sizga ko'rsatuvimizdan. Yaxshi kunlarga kiying. Aziz yurtdoshlar, ko'rsatuvimizni ayni mana shunday hayajonli lahzalarda yakun yasaymiz va Hazrat Alisher Navoiyning o'sha qadrdon, eskirmas va o'lmas satrlarini takrorlaymiz. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidin g'amiy. Aziz yaxshilar, aziz vatandoshlar, qalbimizda hamisha vijdonimizning, insoniyligimizning gultoji bo'lgan oqibatimiz bor bo'lsin.
yonimizda bizning ko'magimizdan umidvor bo'lib turgan odamlarning qalbiga mador bo'lishga, ularga ko'mak qo'lini cho'zishga jur'atimiz hamisha bor bo'lsin. Odamiylik o'lmasin, salomat bo'linglar. Bayram muborak bo'lsin barchaga. Rahmat, sog' bo'linglar. Dilimni cho'lg'adi ajib bir tuyg'u. Tebratı mislı bilançya sakin tün koyniga bekindi uyku siz tamam çorladı samavi çiçek. Çeşmesi'de yuvup yüzümle Appak tan koşuğun küyle kendine Ötli nigahlerge tıktım gözüm Larını şerefle buyurdu Alkan. Aziz odamlar, aziz odamlar. Şadlıyım, şadlıyım. Derdim geçerim.
aziz odamlar, aziz odamlar.